سلام. سس؟ بر پست کیوالتیز ما؟ نه. این ده. ازیز خویار ده خویمی چاقر وگانیز دن که این کی وردم؟ کیم؟ میان چاقر دم نه. البته سس. ها. کی مسیز با میده؟ اخوالم یا ما؟ خیلی نالب کتدم اوزم رو بنار سخ پوشم ممکنده تلفن قیان سزم اسم یعنی اوزیز رو بنار سخ پویمینده خواهات رال که بردم من سزگه آیتمو تلفن رو بیخواستم باسلیب کتده دیب اوزیزم پایلا بوترگینه کنسته قچان روخشان اقوم راق لرکن دیب پایلا بوترودم باشقا ishim yo'q edi de. Endi men qayerdan bilaman siz bunaqa chopib kelib olishingizni? Ha, to'g'ri aytas. Qattan ham bilardingiz. Ko'rdim. Ahvolingiz yaxshi. Hech o'zingizga bu narsa qilib qo'yadiganga ham o'xshamaysiz. Mayli. Toza havoda unda yaxshi o'tiring. Men ishlarimni qila qoling. Ketdim. To'xtang, o'tiring, o'tiring. Sizda ishim bor edi. خب بیشتما نمیشیز بار سلا دا تاولی لوشم بار مده؟ جا موضوعی ماز گب بولده دین ده نمه من آب قالش چون باشقا گب تاپ آمدیز ما همه جا گب که استا قزکنس Endi hazil-hazil bilan u rost gapni gaplashaylik. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Hammasi yaxshi. Ruxshona. Bu gapni hammaga har doim aytishingiz mumkin. Hammasi yaxshi deb. Menga rostini ayting. Bilasizmi? Ba'zan yaqin insonlarga ayta olmagan gapni begonaga aytsangiz, ko'nglingiz ancha xotirjam bo'ladi. Ko'nglingiz taskin topadi. Mana menga bemalol aytishingiz mumkin. Har doim o'zingizni quvnoq qilib ko'rsatmoqchi bo'lasiz-ku. Lekin ko'zlaringizda qanaqadir dard yashiringan. To'g'risi. Menda hammasi yaxshi-yu, lekin bir muammo bor. Xo'p. Qanaqa muammo? Meni yaqin do'stim yo'q. Agar qizlar bilan do'stlashib, yaqinlashib, dardingni aytsang, kimgadir aytib qo'yishi aniq yoki ustingdan kulishadi. O'g'il bola bilan do'stlashsang agar bir pasda hamma noto'g'ri tushunadi. Onam bilan do'st bo'lib dardlarimni aytsam, onamni mendan boshqa tashvishlari juda ham ko'p. Ularni ham yuragini siqib nima qilaman, to'g'rimi? Nima? Shumi muammo? Ha, unda muammoingiz hal. Mana oldingizda do'stingiz o'tiribdi. Kim? Sizmi? Men siz bilan do'st bo'lamanmi? Nima? Boshqa variantingiz ham bormi? O'ylab ko'rishim kerak. Yo, nima? Arzimaymanmi? Bo'y basti kelishgan, aqlli, xushli, uyim joyim deydigan bola bo'lsam. Yomonmasiz. Lekin baribir siz hozir juda ham o'zingizni maqtab yubordingiz.
Siz aşırı vardınız benimce. Hem öyle. Bu mesela siz oylab koruyun. Men ketdim. To'xting. Uncha ketaman, ketaman deyorasiz. Qayerga ketasiz o'zi? Bu yoq tomonga. Yuring, men ham shu tomonga ketmoqchiman. Bitta o'zimni tashlab ketsangiz menga bola kelib gap otsa nima bo'ladi? To'g'ri aytasiz. Ketdikmi? Ketdik. Yuring. Qani? Ruhshona, yaxshimisiz? Yaxshiman, rahmat, o'zingizchi? Rahmat. Qayerdasiz, kelyapsizmi? Ozgina kutib turing, hozir kelib qoldim. Yo'lda ozgina ushlanib qolgandim. Bo'ldi, bo'ldi, xo'p. Tez yetib boraman. Shu yerdami? Bo'pti. Xo'p. Alo. Xo'sh, ertaga ishdaman. Ruxshona? Labbi. Kelib qoldingizmi? Ha, kelib qoldim. 5 daqiqada yoningizda bo'laman. 5 daqiqa? Deyarli kelib qoldim. Ozgina kutib turing. Bo'ldi, bo'ldi, xo'p. Kutamiz. Nima ham qilardik? Kelyapman. Xo'p. Sherzod aka? Eshitaman. Qayerdasiz? Shu yerda. Voy. Ha? Yana qancha turmoqchi edingiz bu yerda? Men. Xo'sh. Men sizni sabringizni sinamoqchi edim. Qalay? Sinovingizdan o'tdimmi? Ha, o'tdingiz. Juda ham sabrli inson ekansiz. Siz o'rningizda bo'lganimda umuman kutmasdan ketib qolardim. Yuring, men sizga muzqaymoq beraman. Xo'p, ketdik unda. Ko'zimga o'zga ko'rinmas, bir seni xayoling tinmas. Go'yoki hozim o'zimmas. Love me, love me, love me. Yuragim shoshar sen tomon. Lekin chegaralar yomon. Love me, love me, love me. Axir bu o'ngda
hiç kim yolum dost olmaz. Hiç kim düşünmeydi, bizni düşünmeydi. Ahır sevamaz barbaramaz ne delbalarca ikimiz ne. Hiç kim düşünmeydi, bizni düşünmeydi. Kirin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mumkinmi aka? Men Maftun ana akasi bo'laman. Ha. O'tiring. Keling, yaxshimisiz? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Eshitaman sizni. Men yoningizga sinema masalasi bo'yicha gaplashgani kelgandim. Xo'p. Eshitishimga qaraganda sinema bu yerdan olib ruhiy kasallar shifoxonasiga o'tkazmoqchi ekansizlar. To'g'ri eshitibsiz. Endi o'zingiz bilasiz, mahalla ko'y, qo'ni-qo'shni degan narsalar bor. Endi bu narsa oilamizga ham juda qattiq ta'sir qiladi. Iltimos aka, shuni shifoxonaga o'tkazmasligining ilojini qilib bersanglar. Chidarli. Ismingiz nima edi? Ozod. Ozod bitta narsada. Bizi hem doğrusu bu iş bilen ikinci madde şoğlanışımız. Bitti işi ikinci madde görüşüyoruz. Bizi için hem doğrusu mamma. Yakşayan baktığımız gibi sizinizgi işler sakınmadı. Sok salamız ikinci maddeye taptık. Rahbarlardan kanca gepe iştik. Eğer de nabada sizinizgi bir narsa olup ya ki uzuru cansız tanısını tapkenimizde siz jigaringizga kuyardingiz. Bu yerda shuncha odam ishsiz qolardi. Chunki bu hazil akam narsa emas. Nimaga shu paytda qo'yib o'rgansanlar, nimaga davolatmagansanlar deb qancha dakka ishligimizni o'zimiz bilamiz. Biz ham bu yerda ishlashimiz uchun 4 yil akademiyada o'qiganmiz, qancha karyera qilib kelganmiz. Hozir bitta singizni ko'yniga qaraymiz deb shuncha narsadan ayrilish niyatimiz yo'q. To'g'richini. Davolanish kerak bo'lsa davolansin. Agar da shu bilan yaxshi bo'ladigan bo'lsa, qo'yib berish kerak. Mahalla ko'y nima desa deyavermaydimi? U yaxshi bo'lsa ham, yomon bo'lsa ham, bu gapiradigani gapiraveradi. Sizdan oldin ham hozir kim anu pochchangizmi, kuyovingizmi? Musulmon degan yigit ham kelib gaplashdi. Unga ham tushuntirdim. Ilojisi yo'q. Agar ilojisi bo'lganda, men sizlarni bu yerda yalintirib gaplashib o'tirmasdim deb bir yo'lini qilib yordam berardim. Lekin siz so'rayotgan narsaning ilojisi yo'q. Yotqizamiz. Aka. Meni holatimmi? Agar siningiz bo'lganda, yo, opangizda bo'lganda juda ham yaxshi tushungan bo'lardingiz. Endi
Men qarang, ozodmidingiz, ozod bemidingiz? To'g'ri so'z odamlarni ham otini to'liq etmasangiz urushib beradigan odat chiqarishibdi. To'g'ri shuni. Bo'lmaydigan narsani hozir talashib o'tiramiz. Gapni maydalashtirmaylikda, opersiniz qilib. Hamma o'zining oldiga yoqqan qori o'zi quriydi. Men oilamni qo'ying aralashtirmay qo'ya qoling. Sizga aniq javob berdim. Foydasi yo'q narsani so'rayapsiz. Xullas, davolansin, chiqsin. Hozir banisaga o'tkazamiz, o'sha ruhiy kasallar shifoxonasiga. Xullas, shifoxonani bosh vrachi bilan gaplashasiz. Agar ular sog'lom deb xulosa bersa, olib ketaverasiz uyingizga. Biz singizni bir kun ham ortiqcha ushlab turish niyatimiz yo'q. Tushundingizmi meni? Huzur hozir bitta muhim ish bilan shug'ullanayotgandim. Agar menga boshqa gapingiz bo'lmasa, endi ketavering. Uzr aka, sizni ham uzr qildim. Salomat bo'ling. Islom xonamga kir. Alo? Alo, Rano? Ha, Sitora. Men keldim, tush. Ha, keldim, o'rtoq. Kutib turgan hozircha ma, ha? Bo'l, bo'l, uyingni oldim. Ha. Qalaysan, yaxshimisan? Yaxshi. Tuzummisan, yaxshimisan? Nimaga bunoqa kiyib olgansan? Nimaga tuzuroq kiyib chiqmading? Voy, men uyda edim, ovqat qilayotgandim. Sen bilan kirishuvdi-yu boya. Aylanib, maza qilib ko'chada. O'rtoq, kech bo'lganda qayoqqa boramiz? Diskotekaga boramiz, maza qilib o'tiramiz, raqsga tushamiz. Karaoke будем петь классно. Давай переодевайся, пойдём. Voy, yo, men bora olmayman. Ovqat boshlab qo'yganman. Yur, undan ko'ra bizniki o'tiring. Voy, o'rto, xafa bo'lmagin, vashi orqada qolib ketgansan-da, to'g'risi. Bor kiyimingni almashtirgin, всё, aylanamiz. Uyda nima qilamiz? Nimaga orqada qolaman, rostini aytayapman-da. Voy. Kecha bo'ldi, soatga qaradingmi? O'rto, soat 8 bo'ldi. Men to'g'risi уже jomga tegdi uyda o'tirish. Akam ham, dadam ham уже xit qilib olishdi, to'g'risi. Feodalizm какой-то, знаешь? Иди переоденься, пойдём погуляем, всё. Istanbulda mazza qilardik. Hayot endi boshlanardi. Sizlar ham meni uyga kirib bekim olasizlarmi? Nima bor uyda? Voy, nima yomon uyda o'tirish o'rto? Of, hozir shaxlona chaqiramiz. Uyda ovqat qilib, mazza qilib gaplashamiz. O'rto, xafa bo'lmagin, vashis kushisan, to'g'risi. Bor kiyimingni almashtir. Yo'q, o'rto. Uzr, bora olmayman. Bo'pti. Uyingda ichadigan narsa bormi? Yo'q. Bizani uyda hech kim ichmaydi. Vashi orqada qolib ketgansan, boru. Qanaqa zamonda yashayapsan? Tushunmayman seni. Yur endi. Ketdik. A, bo'pti. Behruz aka, keldingizmi? Yaxshimisan? Yaxshi bo'lib qoldingmi? Yaxshiman. Ko'rinishing yaxshi. Ha, maftuna. Endi menga bir boshdan kecha nima bo'lganini aytib ber. Kecha uyda ishlatgandim. Ha. Keyin birdan eshik chirillab qoldi. Chiqsam, begona bir qanaqadir ovoz eshitilyapti. Behruz aka avtohalokatga uchradi dedi. Seni olib ketishga keldik shifoxonaga. Degandan keyin qo'rqib ketib, eshikni ochdim. Keyin qarasam, haligi ko'chada ko'rdik-ku, xunuk soqolli bola. O'shiga birdan keyin menga tashlanib qoldi. Qo'rqib ketdim. Bo'ynimdan bo'g'ib ketdi keyin.
mümkün deb qo'rqib ketdim. Yana nima qildi? Boshqa narsa qilmadi. Faqat qo'rqitib, Behruza kenga aytdim. Agar xohlasam o'ldirishim mumkin dedi. Sinim qasosini olmasdan qo'ymayman dedi. Behruza aka, yana kelib qolsa ya, yana bostirib qolsa ya Behruza aka. Yo'q, yo'q, kelmaydi. Kelmaydi. Bo'ldi, bo'ldi. O'zingni bosib bo'ldi. Men uni boshqa kelmaydigan qilib qo'yaman. Xo'p, kelmasin. Bo'ldi, qo'rqma. Behruza aka, doktor bilan gaplashdingizmi? Nima dedi? Bolamiz hech narsa qilmabdi ekanmi? Gapiring. Behruza aka. Behruza aka, gapirsangiz-chi? Ha, hozir gaplashdim. Homila qattiq qo'rqib ketganing uchun joydan qimirlab qopti. Bu nima degani? Behruza aka, ular aytishdiki, homilani olib tashlash kerak. Nima? Agar olib tashlamasak nogiron tug'ilishi mumkin. Behruza aka, unaqa demang. Behruza aka, bolamga hech narsa qilmasin, olib tashlashmasin. Xo'p, xo'p. Xolasi joyida, Behruza aka, iltimos. Men yaxshiman mana. Hammasi joyida. Bolamiz ham yaxshi. Do'xtirlar gapiraveradi, siz unga e'tibor bermang. Xo'p, bo'ldi, bo'ldi. O'zingni bos, o'zingni bos. Bo'ldi, Maftuna. O'zingni qo'lga ol. Behruza aka, ketaylik bu yerdan. Men yaxshiman. İltimos, uyga ketaylik. Xo'p, xo'p. Ketamiz. Men borib do'xtirlar bilan gaplashing. Agar ruxsat bersa ketamiz, xo'p? Xo'p, men yaxshiman. Do'xtirlar gapirsa ham yo'q. Qoldirmaymiz. Bolam yaxshi ekan. Xotinim yaxshi ekan. Deng, iltimos. Xo'p, xo'p. Rahmat, Behruza aka. Do'xtirlardan qo'rqaman. Ular gapiraveradi. Xo'p. İltimos. Bo'ldi. Xo'p, Behruza aka. Sen damini ol. Xo'p, men kiyimni yig'ishtirmaydan yig'ishtirib qo'yaman ketishga. Xo'p. Xo'p. Men shundoq borib gaplashib kelaman, xo'p? Behruza aka, xo'p. Tezroq kelib ketamiz. Tezroq ketaylik. Uyga borgandan keyin men sizga osh qilib beraman, shirin ovqatlar qilib beraman. İltimos, ketaylik. Xo'p. Bo'ling, endi tezroq boring. Ayting doktorga. Assalom. Va alaykum assalom. Nima bo'ldi? Qo'b bordingmi? Ha, ruhiy kasallar shifoxonasiga. Ha. Nima dedi doktor? Qabul qilib olishdimi? Ano akasi bilan eri ham bordimi? Maftunani. Menga kelib olib yotqizmaylar u. Mundoq qilib bering, mundoq qilib bering deydi. Endi to'g'risi kasal bo'lsa yotish kerakda, to'g'rim. O'lib bo'lib qolganda nima bo'lardi? Mana ko'rasan, hamma kaltak o'zi bizani boshimizda sinadi. Aytdim man ularga. Narigi qiz Qo'qondan topildi-yu. Dodirmi? Men maqotgan ekan u yoqda. Endi u aktrisa qizam yotadigan bo'libdimi? Balki o'zini jinnilikka solayotgandir. Qamash kerak edi uni.
Bütün boşlu adam olur vardı ya. Hem öyle uzumuzda işimizi uzumuzda yetedi. Hulas, maftunan cöylegen bu sen. Şu boş şifakarı haligenin erimi, kiyanın yanında yürgen. Herkesi barakanın kızı. Şu bilen yaplaştırıp karıştırıp koygen. Başka bir zanı bezi takım etti. Şu ozı yaplaşıyordu. Şimdi kiyan o zanı internet Kore'ye oturdum de. Bitti fikir kep kaldım yiyemge. Başlıkla bitti teklif bilen çıkmakçıydım. O zaman aktörlerini, aşulacılarını, Instagram akkauntlarını vizlom kılıç modu bıptıyo, hackerladı. Şu boyunca, şoğullanışı teklifini bildirmekçiydim. Ne mi o? Çağrı koruş gerekiyo. Aynen şu işi bizi gibi yerse, bir korardık. Cahur gibi etkü beyip getip kaptı değil mi ne ki? Instagram'a koyup kim ondan pul soru atken eken mi? Onun arkasından pul işlemekçi bu attı. Kimdir onu keseldipti. Doğrusu de bunu benimce aldın olmasa bunu rajlanıp getip kovattı. O çünkü rahbar etke bitti. Teklif kırtı atıdım. Bıptı ki gün babsan çünmüysen o. Yapleşemiz. Hop. Kasamdan kasamdan bilmedim de, bilmedim de.